Oyiga 4 million 900 ming so'm evaziga Thomson International School'da farzandingiz nimalarga ega bo'ladi? Kelinglar, birgalikda bilib olamiz. Asosiy fanlar ingliz tili, matematika va IT ga qaratilgan. Darslarni chet ellik ustozlar va xalqaro sertifikatga ega mutaxassislar olib boradi. Maktabimizda zamonaviy kimyo, biologiya laboratoriyalari hamda va IT xonalari mavjud. Bu yerda o'quvchilar nazariy amaliyotlarni sinab ko'rishadi. VR texnologiyalar, robotlar, 3D printerlar — bularning bari darslarning bir qismi. Bundan tashqari, 12 dan ortiq sport va ijodiy to'garaklar bolalarning har tomonlama rivojlanishiga xizmat qiladi. Har kuni 4 mahal halol ovqatlanish va shifokorlar nazorati. Xavfsizlik 24 ga 7 qo'riqlash, videokuzatuv va to'liq kirish nazorati. Siz oyiga 4 million 900 ming so'm to'laysiz, ammo evaziga farzandingiz uchun kuchli ta'lim, xalqaro muhit va eng asosiysi, haqiqiy natijalar olasiz. Farzandingizni ertangi kunga tayyorlaydigan maktabni tanlang. Thomson International School. Biz liderlarni yetishtiramiz.